o'sha internetda mashhur bo'lib ketgan Jetaur avtomobildan Buxoroga ketdi. Hamma Jetaur, Jetaur deb yotibdi. Mana biz ham ko'rsatib o'taylik. Mana pultlarini ko'ringlar, qanaqa chiroyli ishlangan. Shunday tursin avtomobil 2020-yilgisi. Oldiga ma'lum qismlari ham qilingan mana. Mali bu ikki avtomobildan qiziqarli bo'lsa, 2018-yil ishlab chiqarilgan 2.4 motorli. Mali bu 23 full pozitsiyada trekker suratga olmoqchilarimiz bo'lsa, trekkerga ham o'z shartnoma qanaqa bo'lyapti bilmadim, lekin uzoqi 6 oy, 7 oy kutasiz adashmasam. Captiva tur avtomobilini top-toza idealnistdan qidirganlar bo'lsa, bu qora mashina bozorida Captiva 4 2018-mida aka? O'z avtomobilingizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki yangi avtomashina qidirayotgan bo'lsangiz, Carcelon saytini sizlar uchun ko'rsatib o'taman. Bu saytda ishlash juda ham oson. Xarid qilish bo'limi bor. Mana xarid qilish bo'limiga kirsangizlar, har xil avtomobillarni sizlarga chiqarib beradi. Undan o'zlaringizga tanlaganlarini ko'rib, bemalol kiritib chiqsangizlar bo'ladi. Sotish bo'limiga kirsangizlar, mana Telegram orqali registratsiya qilsangizlar bo'ladi, juda ham oson. Keyin online market degan bo'limga kirsangizlar, bundan tashqari har xil boshqa uskunalar ham mashinaga tegishli bo'lgan radar, mana signalizatsiya, boshqa jihozlarni ham xarid qilsangizlar bo'ladi. Juda ham oson ishlatish. Bundan tashqari yangi sayt bo'lgani uchun juda ham funksiyalari ko'p, har xil funksiyalar qo'yilgan. Kirib bir tanishib chiqsangizlar xursand bo'lamiz. Kanalimiz silkasi videoning pastdagi opisaniyada bo'ladi. O'tib obuna bo'linglar. Rossiyadan O'zbekistonning istalgan nuqtasiga pochta va yuk jo'natmalaringizni BTS Express orqali yo'lga qo'ying. Bizga masofa muhim emas. Eng qisqa muddatlarda yuklaringizni O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan O'zbekistonga yetkazib beramiz. Biz bilan qulay, tez va ishonchli. BTS Express sizning ishonchli hamkoringiz. Hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar, bugun mana bugun bizga yakshanba kuni 24-aprel Buxoro mashina bozoriga keldik. Buxoro mashina bozoridan har xil mashinalardan ko'rsatib o'tamiz. Videomiz yoqsa like bosishdan chiqmasin, kanalga yangilar obuna bo'linglar. Xullas, hozir mana Hyundai Tucson avtomobillaridan boshlaymiz. Video davomida Captiva Malibu har xildan aralashib ko'rasizlar. Video o'tkazmasdan ko'ringlar, albatta sizga qiziq bo'ladi. Bo'lib mana Hyundai Tucson avtomobildan boshladik. Akalarimiz ruxsat berdilar, mana ko'ringlar mashina. Mana bu xromlari ham qilingan deyman aka. Qilingan ekan. Tucson 20-yil. Mashina yili 20, bez xarajat deyaptilar. Probeg 29 ming kilometr yurgan. Mana qaysi eshik ochiqligini ko'rsatyapti. Tarpetga chixol, boshqa hamma narsa o'ziniki. Mana bular aqua print qilingan. Mana pultlari aka. Pultlari ko'ringlar. Hyundai Tucson avtomobilidan qiziqqanlar bo'lsa, bitta tashqi ko'rinishini ko'rsatamiz. Mana ampshikalari ham. Bular poli aqua print. Karbon qilingan ekan. Tashqaridan ko'rsatdik, uning go'zalligiga baho berasizlar. Shunday tursam, mana Buxoro mashina bozor kiraverish. Kiraverish darvozadan kirganlaringizda, glavniy darvozadan kirganlaringizdan o'ng qo'lda turibdi. Mana pultlarini ko'ringlar, qanaqa chiroyli ishlangan. Shunday tursam, avtomobil 2020-yilgisi. Oldiga ma'lum qismlari ham qilingan, mana. Bular qo'yilgan aka pastga. Qilingan ha, 2000 dollarga o'sha qildiruvdik-da bularni. Nima deydi o'shani? Duga bilan. Duga. Oldu farlarni ko'ringlar. Güzel chiqdi. Polni kuzov brani plyonka buni ham aytib qo'ying. Ha, polnisi. Polni qiling. Hamma yo'q. Hamma joyi qilingan. Mana brani plyonkalar qilib ichkariga qaytarib plyonkalar qilingan. Xo'sh, motor necha litr ekan buni? 2 avion. 2 avionlik. Atmosferni benzin tanlamaydi. 4 ta porshilik, 2 avionlik. Benzin tanlamaydi. Maksimum shahar ichida 6.5 ta xarajat qiladi. Maksimum. Shahar ichida 6.5 ta. Rasxod kam. 2 litr bo'lsa ham rasxod juda ham kam. Hyundai Kia'larni ko'pchilik biladi. Brand rasxod bo'yicha hammasi mashina ishlangan. Eshiklarini ko'ringlar. Shina taqilgan ekan, Imperial shinalar taqib qo'yilgan. Shunday tushunadi. 21-yil salondan olingan deyaptilar. Razmeri 19 razmerda shinalar taqilgan. Mana orqasiga ham dugalar taqilgan. Zapaska disklari ham. Zapaskasi ham buniki o'zinikidan bo'ladi. Saka bo'ladi o'sha diskasi. Nasi ochilmagan hali. Bularni zapaskasi ham o'zinikidan uchun saka diski bo'ladimi? Shunaqa. Mana shunaqa kiyalarda shunaqa. Ochilmagan. Ochilmagan. Hali garantiyadan ham chiqmagan aka. Hali garantiyasi ham bor? Garantiyasi ham bor aka. Necha yil buni garantiyasi? 1.5 yil garantiya yoki 150 ming kilometr, 5 ming shunaqa yetdi. 5 ming kilometrmi? Sal shunaqa. Yozilgan emas. Bo'ldi. Güzel atak koyuluyor mu şimdi?
Orqa ochib yopishi elektron, ha? Full elektropaket. Elektropaket avtomobilni ko'ringlar. Orqa kameralari ham bor. Zavod Eishtrek. Bo'ldi. Salonni ko'rsatdik, yana bir ko'rsatib o'tamiz. Orqasi ham Kapitanskiy va unaqa nima deydi? Qo'l qo'yadigan qismlari ham bor. Mana salonni ko'ringlar. Chiroyli ishlangan avtomobil. Anchagina funksiyasi ko'p. Tomi lyuklik avtomobil. Panorama. Polnisi panorama. Ha, polni ekan, akalar uzr, polni panorama ekan. Kojasi dena elektronni upravleniyada hammasi. Sizdena pamet hamma yoqlari bor. Auto hold mashina svetoforda turganda o'chadi, o'zi yonadi. Tog'dan tushdi. Drive mod yana qo'shimcha rushnoylari knopkada. Mana shunaqa funksionalni assistent ko'p. Oldi kapotni ham ko'rsatib ochildi. Nech pullar qaytamiz aka? 35 so'raymiz, yana kelishamiz. 35 ming dollar. Mana pul kelishtirib beramiz. Naqd kam faqat. Albatta, farqi yo'q, kelishaveramiz. Kelishaveramiz, boshqa yo'liga ham gaplashamiz. Insonni buni naqsh chiroyli inson bo'lsa kelishaveramiz. Muammo emas. Yaxshi inson bo'lsa Telefon numarasini aytib qo'ying. 79 7379 nomeriga aloqaga chiqib kelasizlar. Mana Buxoroda mashina bozorida turibdi. Ikki rahmat sizga bozorni bersiz. Rashidjon Farmonov deb o'tsangiz, YouTube'da chiqadi aka. Mayli aka, sog' bo'ling. 4 yaxshilik. Mashina ma'lumotlari bu yerda yozilgan. Mana holati ideal 21-yil bron plyaka qilingan, 10 yildan so'ng siz ashdi. $5000 narxi. Bu 29 ming full komplektatsiyada Hyundai Tucson avtomobili kelaveradi. O'sha internetda mashhur bo'lib ketgan Jetaur avtomobildan Buxoroga keldi. Hamma Jetaur, Jetaur deb yotibdi. Mana biz ham ko'rsatib o'taylik. $35,500 ekan, X70 plus. Ko'ringlar, 1.5 turbinali motor. Turbo kompressor shuni hisobiga ancha tortishlari ham zo'r buni. Haqiqatan. Xitoydan o'rgansak bo'ladi bizga. Avtomobil ishlab chiqarishdi. Barlan qaraylar. Bular tumankalar aloqadalar bo'lmaydi. Mana shu yerda bo'lmaydi. Old Davis o'tgan hech qanaqa navrot qilish shart emas. Bizani mashinaga o'lgandan keyin qarajat qilish kerak. 20 disk degan bu Dubai versiya ekan. Dubai. Dubai versiyada 20 disk yana selektorlarda bir nimasi farq bo'ladi. Arpasdan ko'rsatib. X70 plus. Haytdan 1.0 chiqqan ekan. Bugun 24 aprel esa 20 aprellarda chiqqan bu. X70 plus. Anchagina katta bahalda. 4 ta qo'yilgan. Hammasi original ekan. Xullas, o'tmasan, to'g'ri anchagina. Orqa ochilishi knopkada elektropaket 70 plus 500 mistalik narxiga zo'r stoyishi orqasi denalar ham koja denalar shunday bo'lsa sizlar yo'qadingiz ko'rdingiz nima qilaman mana obshipkalari koja o'sha chiroyli rangda bordovi rangda koja perforatsiya orqada alohida klimat kontrol USB joylari bor. Oldi ham saloni chiroyli. Dubai versiyasi. Jetaur yozuvlari yonadi mana pastki qismlari. Sizdena bakovoy poddershkalari juda ham zo'r. Quchoqlab oladi sizdenalar. Barlari ham qaranglar qanaqa go'zal ishlangan. Tablolari ham chiroyli. Jetaur. Cruise control bor albatta. Start stop mashinamiz mana. Mexanika ham bo'ladi, tektronikasi ham bor. Barlar ochilish, mana funksiyalari xuddi Mercedes'nikiga o'xshatilgan. Ruli ham pashti Mercedes'dan kopya qilingan, lekin go'zal, haqiqatan ham polni panoramali. O'zbeklar sevishadi panoramalikni. Zo'r. Mana qismlari ham chiroyli qilingan, nikkel yuqli. Sidenalari elektronni. Qolganini. Bunga parok qo'ysiz de, keyin oldiga duga qo'ysiz de, anchagina chiroyli chiqadi.
3500 dolar ekan narxi. 90 lik 710 60 0. 60 0 nomerga telefon qil, Orbekaga telefon qilib kelishaverasizmi? Xo'sh, Dubai siz dedilar. Farqlari bor-a Dubai bilan Xitoyda? Qasida ichida no just store, just store. Oynasından malum. 35500 kam var mı şimdi? Kam var mı? Aha bu. Eksim kilisi veririz. Evet. Rahmat sağ olun. Güzel. Odamla kör yaptı. Bu korola ücret alırlar. Kam iken taşkın. Bu korola ötürmemiz. Olmuştu. Kör çıkarttı. Sen kilisi tutarız. Malibu 2 avtomobildan qiziqarlar bo'lsa, 2018-yil ishlab chiqarilgan 2.4 motorlik Malibu 2. Bunda nima turibdi? Rolls-Royce diski turibdi. 20 razmerda Rolls-Royce diski. Mashina bez ko'choy do'stu, orqasida ham bor bo'ladi, panorama tomlik. Malibu 2. Salonni ko'ringlar, sidena pamet bo'y elektronni, sidena upravleniyasi 51 000 km yuribdi. Xullas zo'r, o'sha sustainasi abagrafdan bu. Benzinda ekan avtomobil, gaz qo'ysizdan bo'ladi bunga. Qora rangdagisi. Diskalar chot yarashibdi. Chiqol poliklar bo'lgan. Benzin tanlamaylik, bitirlik. Ekotek dvigatelda. Rasxot ham kam bu. Rasxotlar ham shaharchida ham dalada ham juda kam yurib, kam rasxot qiladi. Kraskasi qanday? Kraskasi orqa krella pitnosi bor ekan. Orqa krellaga? Ha, o'rgan joyi toza. O'rgan joyi qoldirib. Nech pul narxi? 27 000 yomiz akilishda beramiz. 27 000 so'raymiz. Telefon nomeri aytib qo'ying. 91 li. 91 311 311 0023. 0023 narx so'radilarmi? To'g'ri. Har kim axir so'rayapti 20 000 deganchalar aka. Bermasmi? Yo'q. Kimga qiziqsa telefon qilinglar. Cheriz bank ham bo'ladimi? Yo'q. Mana Cheriz bank ham qilib beramiz. Cheriz bank ham yo'li bor. Telefon qilib kelishaverasizlar. Malibu 2 qiziqqanlarga idealni holatda Malibu 2. Malibu 1 avtomobildan Buxoroda uni ko'rsatib o'tamiz. Tracker 1 har xillardan bu Equinox hammasidan bu. 2012-yil ishlab chiqqan. Baklajan. Charmta balon. Salonlar yaxshi holatda, mexanika olsda korobka bo'ladi, mexanika. Yo 5 talik, 1 2 3 4 5, 5 talik. 2 4 motor, atmosfera motor. 4-chi pakalini metan gaz ham bor ekan mashinada. 2-chi pakalisi ekan bu bezlik. Orqada sensorli parktoniklari bor, 90 talik metan ekan. Metan gaz. Kimga yoqsa. Narxi 14 ming dollar ekan. Yubordim, borib berdim, qaytib kelib 12 ga berdim, turibdi, 12 yarimdan bir. Bo'lak. Yo'ldirga kelay. Kraskasi qanday ekan? Qabe? Sen bergandir. Telefon nomerini aytib qo'yasizmi? Ha, telefonga 91 449 0001. 14 mingdan kelishamizmi? Kraskasi bor yo'q? Kraskasi eshigiga faqat. Kimga qiziqsa Malibu 1 aloqaga chiqinglar, kelaveringlar. Rahmat, sog' bo'ling. Davom etamiz endi. 2023 full pozitsiyada Tracker so'rayotgan o'rnashlarimiz bo'lsa Trekkerga ham o'z shartnoma qanaqa bo'lyapti bilmadim, lekin uzoqi 6 oy 7 oy kutasiz adashmasam, chunki dekabrda to'lov qilganlarga yoz oyida shartnoma bergan ekan, 6 oy 7 oy kutilyapti trekkerlar ham. Menga ham talab ko'payib ketdi. Shunchalik o'chratib ketdi. Xato qiladi yo'q. Kutadigan zamon bo'lib qoldi trekkerlar ham. 5-chi oy do'st bor oldilarda mashinani. Qo'yinglar, avshkanlar, xo'jini. Assalomu alaykum. Osha full bu. Premyera. 23. Sağ ol. Mana buni oling.
Tamam. Hoca salam. Panorama tomlik. Tracker 2. 25 turbinali motor. Cruise controllik. Ay broş. 1.25. 1.25. Pulu neç kura ka bunu? 27. 27 yarım söyleyemiz. Kestir veririz. Telefonu ver ait koyan ki. Bela. Böyle bir olan söyleyeyim. Numara ait ki telefonu. 93. 359. 3115. 3113. Numara da okulmagan ha. Hoşça yangi 3-chi fayzda o'sha premyeri. Kimga qiziq bo'lsa kelinglar, to'liq kelishiladi. Captiva tur avtomobilini top-toza idealnistdan qidirganlar bo'lsa, bu qora mashina bozorida Captiva 4 2018 mi aka? 18. Yili 18. Probegi nechta yurdi? 59.000. 60.000 bo'lmagan. Mashinamiz top-toza, ko'rinishlari zavod bo'lay. Oldular black piano qilingan ekan. Mana qismlariga black edition polnisti qora qilingan. Captiva qiziqarlisi. 18 diskasiga yumshoq shinalar taqib qo'yilgan, panorovkalar, xo'p, glansli stoykalar taqib qo'yilgan. Best cruise control. Ayrimlarda bo'ladi, nimagadir ko'pchiligida yo'q mana cruise control funksiyasi. Zavod maslahati. Matbuot turibdi, tarpetkalari. Captiva'nın ishqibozlari juda ham ko'p. Kimgadir kerak bo'lsa, o'z telefon nomer va narxini. Luklik. Ishlarni ko'rish kerak. Avr Koreya emas, yo'q-da, bu Koreya, O'zbekistonda yig'ilmagan. Koreyadan olib kelib sotilgan adashmasam. Kameralar zavod orqasida. Kimgadir yoqsa, aloqaga chiqib kelishasizlar. Bu 2.4 motorda benzin tanlamaydi. Keyin 100% gazda yuradigan qilib metan gaz qo'ysizda ham ekonomichni buni faqat oldi tortadi. 3 litrli motorda orqasi bilan qo'shilib 30% orqa 70% oldi tortadi. Kimgadir qiziq bo'lsa, narxini nechib bilayapsiz? 25-8 yuramiz, kelishtirib beramiz. Mashina ideal. Telefon nomeri aytib qo'ying. 97-3-3-9-9-50. Tracker 2 avtomobilini ko'ringlar. 3-chi pozitsiya fulli. Kogon avtosalon. Mashina 3-chi pozitsiyasi 250 millionlik, shunaqa 250 millionlik. 17 diskada, kumho balonda mashina, adashmasam probeglik. O'ziga tonirovkalar qilingan. Qarang, kojali bo'ladi, sizlamasam kojalik. Mana shu barlari, shu bezprovodniy zaryadkasi bor, cruise control bor, old tonirovka. Qarang, koja salon. Poliklari ham bor. Oqidan. Aloqaga chiqasizlar. Aka bu yurganmi? 12000 yurgan. 12000 ga. Kraskasi? Toza. Toza. 2022mi shunda 23? 22 dekabr. 22 dekabr ya. Nechi pul narxi? 25500. 25500. Kelishtirib beramiz, ha? Balon qo'yilgan, tonirovka ratsionlar hammasi bor. Oldiga ruxsati bor, tonirovka, 4 ta balon kumpo. Telefon nomeri aytib qo'ying. 88. 855. 5577. Cheriz bankam bo'ladi dedingiz. O'shiga bir 7000lar. Ha, shunday. 7000 dollarlar bilan cheriz banksa bo'ladi. Rahmat aka. Kimga yo'qsa kelinglar. Tracker 2 dan ham mana qo'lingizda har qilish tarzini.